assalomu alaykum aziz tinglovchilar hammangizga sog'liq salomatlik tilagan holda navbatdagi dorvosima flora sistematikasi fanidan navbatdagi mavzumizni boshlaymiz mavzuni men o'rmonchilik dorvor va ziravar o'simliklar kafedrasi assistenti qosimova shayra mirzahamedovna olib boraman Mavzumiz nina ninabarglilar yoki qarag'aylar tartibi haqida gaplashamiz rejamizga ko'ra qarag'aylar koniferralis koni tartibi doshlar pinatsiya oilasi sarbidoshlar iteratsiya oilasi haqida gaplashamiz tayanch iboralar ignapartiylar qarag'aylar qarag'aydoshlar sarbidoshlar taksodiyadoshlar zarnabdoshlar araukariyadoshlar archa sarv va tuya o'simliklari haqida gaplashamiz nina ninobargiklar yoki qarag'aylar tartibi qarag'aylar koniferalis tartibi besh yuz oltmishdan ortiq turni o'z ichiga olib ular asosan yevropa va osiyo qit'asining shimoliy tumanlaridi va amerikada katta o'rmonlarni hosil qiladi nina ninabarilarning bargi ancha mayda bo'lib tuzilishiga ko'ra ignaga o'xshaganligi uchun nina ninobargliklar deb ham aytiladi nina ninabarglarning ko'pchiligi doimiy yashim o'simliklar hisoblanib ochiq urug'li urug'li o'simliklar orasida ninabarglar hozirgi sharoitda en eng ko'p moslashganligi bilan ajralib turadi ninabarglilar besh oilaga qarag'aydoshlar penatsiya sarvadoshlara kupre, kupressatsiya taksodiyodoshlar taksodiatsiya araukariyadoshlar araukariatsiya arau do, zarnabdoshlar taksikatsiya oilalariga bo'linadi qarag'aydoshlar oilasi qarag'adoshlar barcha linabarglar orasida eng katta oila bo'lib yer yuzida juda ham ko'p keng tarqalgan qarag'aydoshlarga bir uyli va ba'zan ikki uyli daraxtlarni kiritishimiz mumkin ularning bo'yi e, 50 e, metrgacha yoshlari esa bir necha yilgacha boradi bu oila 10 avlod 250 dan ortiq turni o'z ichiga oladi barglari ignasimon tangasasimon ingichka nashtarsimon turlicha kattalikda bo'ladi barglari qarg'aydoshlarning barglari asosan 2 yoki 7 yilgacha to'kilmasdan o'sadi va ularni biz yashil o'simliklar yoki e, barglarni tashlamaydigan o'simliklar deb hisoblaymiz lekin ularning barglari ma'lum bir davr oralig'ida oilalarda har xil muddatlarda to'kilib almashinib turadi demak qubbalari ayrim jinsli bo'ladi erkaklik ya'ni changchi qubbalari mikrosporafillarida ikkitadan mikrosparangi changdon joylashgan bo'lib changlari shamol yordamida tarqalishga moslashgan erkak qubbalari juda mayda bo'lib bahorda o'sib chiqqan novdalarning asosida cho'ziq shaklda va sariq rangda uchraydi mana bu yerda ko'rib turibmiz mana barglari barglari ko'rishimiz mumkin novdaning ichki qismida urg'ochi urug'chi qubasi demak qoplagich tangacha barglari qo'ltig'ida urug' tangachalari o'rnashgan bo'lib ularning yuzasida urug' kurtagi joylashgan bo'ladi urug' kurtagi qanotchalik qarag'ayda endosperm tuxum hujayraning urug'lanishidan ilgari hosil bo'ladi urug' kurtakka tushgan chang rivojlanib chang naychasi mikropila orqali endospermdagi arxigoniyga e, borgach u yerda u yoriladi yorilgandan keyin ichidan chiqqan spermiylardan biri arxigoniydagi tuxum hujayra bilan qo'shiladi bu esa urug'lanish deb aytiladi erkak urug'chi changdonlari va urug'chi gullarni bu yerda ko'rib turibmiz tuxum hujayra shu tarzda urug'lanadi va undan murtak vujudga keladi qarag'ay urug'i ikki ikki yil davomida yetiladi bu davr ichida qurbalarning tashqi tuzilishi kattalashadi va rangi ancha o'zgaradi har yili qarag'aylarda uch xil qubbalarni ko'rishimiz mumkin changlanish jarayonida yuz beradigan mayda qizil qubbalar urug'lanish jarayonida hosil bo'ladigan yashil qubbalar va uchinchisi urug'lar yetilayotganda kuzatiladigan jigar rangli qubbalarni ko'rishimiz mumkin ochiq urug'lilarda jinsiy ko'payish jarayonini bir ming sakkiz yuz saksoninchi yilda rus olimi garojankin mukammal qilib hozirgi shaklda o'rgangan qarag'aylarning turlari bir birlaridan morfologik tuzilishi qubbalarining katta kichikligi poyasining rangi va barglarning o'rnashganligi bilan farq qilinadi hozirgi vaqtda qarag'ayning yuzga yaqin turi o'sadigan bo'lsa shundan mdh florasida o'n beshga yaqin qarag'ayni uchratishimiz mumkin nina igna ignabarklar sinfi qarag'aylar tartibi oilasi qarag'aydoshlar oilasiga mansub turkimi qarag'aylar va bunda oddiy qarag'ay turini batafsil uh, ko'rib chiqamiz o'rmon qarag'ayi pinus silvestros uning bo'yi 50 metrgacha yetadigan va poyasining diametri 1 metrga ham yetishi mumkin uning yog'ochidan 20 mingga yaqin turli xil moddalar olish mumkin masalan 1 metr kub yog'ochdan 1.5 uh, mingta sun'iy ipak yoki 600 ta trikotaj kostyumi yoki 200 kg sof qog'oz olinadi sarvidoshlar oilasi kupresatsiya kupreasi bu oilaga daraxt va buta o'simliklari kiradi barglari qarama qarshi joylashgan yoki doira shaklida joylashgan bo'ladi barglari ko'pincha tangasimon ba'zan ninasimon shaklda ham uchraydi bir yoki ikki uyli o'simliklar bo'lib o'n to'qqiz avlod bir yuz ellikka yaqin turlar kiradi bulardan archa juniperus sarf kupressus va tuya txuya avlodlarini eng ko'p ko'rishimiz mumkin bu o'simliklar ko'pincha dekorativ o'simlik sifatida mantarali o'simlik sifatida shahar xiyobonlar bezash uchun foydalaniladi Qubba mevalarning tuzilishiga ko'ra bu oilani 3 ta kenja oilaga bo'lamiz sarf kupretsus archalar juniperus txuya oilalarga bo'lamiz tuya va sar mevalarni ko'radigan bo'lsak demak tuya mevalari bilan sar mevalarining shakliga va barglarning katta kichikligiga qarab farqlanadi yuqorida aytganimizdek morfologik va fiziologik xususiyatlaridan bir biridan farq qilishimiz mumkin sarvlarimiz balandligi o'ttiz ellik metrgacha yetadigan bir uyli yashil daraxtlar hisoblanib ularning umr uzoqligi ikki ming yilgacha yashashi mumkin sarlar avlodiga ikkita tur kiradi ularning tangacha shaklida barglarning tarkibida efir moylariga juda ham boy bo'ladi mana bu yerda o'simligimizdan namunalar ko'ramiz demak archalar avlodi juniperusga perusga bir yoki ikki yillik o'simliklarni kiritamiz bular daraxt yoki butalar holida bo'lishi mumkin bargi tangachasimon yoki ignasimon shaklda bo'ladi qarama qarshi yoki doira bo'lib joylashgan bo'ladi qubbalari me rezavor meva hisoblanadi eng chiroyli archalardan biri bu virginiya archasidir respublikamizda ham manzarali o'simlik sifatida ko'plab ekiladi mana uning virginiya archasining shoxini va uning gulini mevalarini ko'rishimiz mumkin virginiya archasi juni perus virgeniya bir uyli ba'zan ikki uyli bo'ladi bo'yi 15-30 metrgacha yetadigan bu archa ko'proq qirim va kavkazning janubiy qirg'oqlarida shu jumladan aytganimizdek o'zimizning respublikamizda ham introduksiya qilingan holatda manzarali o'simlik sifatida foydalaniladi erkak mevalari mikrostrabil sarg'ish yashil rangga ega bo'lib mirr cho'zilgan uzunligi ikki uch millimetrgacha kurtaklar ichida joylash changlanishi bahorda yuz beradi aprel oyining boshlarida sodir bo'ladi urg'ochi mevalari megastrabillar taxminan ikki santimetr o'lchamda har biri sakkiz o'nto'rt o'n ikki gramgacha alohida shoxlarning uchlarida hosil bo'ladi erkaklik mevalari va urg'ochi mevalari pishib yetilishdan oldin kurtaklar yumshoq yashil qoplam bilan qoplangan bo'ladi changlangandan keyin ikki yilda pishib pishgandan so'ng uning urug'lari ochilib to'kiladi urug'larning kattaligi uch to'rt millimetr qanotlari yo'q oktyabr noyabr oylarida ularning pishilib yetilishini kuzatishimiz mumkin erkaklik mikrostrobellari mega strobellari va pishib yetilgan mevasini kuzatishimiz mumkin tur demak bu tuxuya turi haqida gaplashamiz balandligi besh o'n metrgacha yetadigan e, sekin o'sadigan qulay sharoitda o'n sakkiz metrgacha noqulay sharoitda esa buta holida o'sadigan e, o'simlik e, e, hisoblanadi ildiz tizimi yuzaki daraxt tanasi odatda to'g'ri e, uning tagida e, vertikal yo'naltirilgan bir nechta shoxlarni ko'rishimiz mumkin demak u juda ham ko'p hollarda manzarali o'simlik sifatida ekib yetishtiriladi tuxuyani quyidagi manzarali turlarini ko'rishimiz mumkin aurena nana sharq tuyasi moviy tuyalar mana bu moviy tuyalarimiz shaharsozlikda <coughs> juda ham ko'plab foydalanadi demak tuya yevropa gold yevropa oltin tuyasi demak bular o'ziga xos rangda bo'lganligi uchun shunday nomlanadi g'arb tuyasi g'arb tuyasi ham o'ziga yarasha ko'rinishga ega uncha katta bo'lmagan buta ko'rinishida uchraydi aziz o'quvchilar mana bugun e, mavzumizni yakunida topshiriqlarni matnlarni o'qib savollarga javoblarni yozib demak mavzu bo'yicha o'z xulosalaringizni chiqarasiz e, shu bilan mavzumizni yakunlaymiz kelgusi darsimizda ko'rishguncha xayr sog' مان بلنلر